Sal aylantiraman bo'ldi. Eng ko'p moshina bilan qoladigan joy mana shu ko'psa bo'lsa kerak. Mana shogird oldik, xudo xohlasa hozir donor ochib beringchi, qani. Man ochishni bilmayman. Ne ochishni bilmaysiz? Assalomu alaykum. Halla qo'shdi. Qaysi mashina, mashina? Videolarda ko'rgansiz. Mana tarafini tiqardi. Полировка qolsin bo'ldi. Haligisini. Yana bitta ko'rsam, keyin o'zi olib beraman lekin. Mana olib bergin, bitta man. Assalomu alaykum. Mana san'at charchamas. Ichida qolib ketganmi o'shanda? Краска sini ko'ryapti, bagaj yopdilar. Ko'rganmidilar o'zi? Ha? Подписка tashlab qo'ying. Olim chiqdi. Sal aylantiraman bo'ldi. Ana 250 mingdan, o'shanda 500 ming bo'ldi. Mana o'sha Xurshid aka. Assalomu alaykum. Salomatsiz, charchamasizmi? Yaxshimi? Sizmisiz? Ha, anaqa Jasur ko'ribdi-da Instagramda. Ko'kchadagi hamma tanyapti o'sha. Degan bo'lsa ayting. Ya yozib qo'ydi, Jo'lon akamga yozib qo'ydik. Jo'lon yozib. Ha, o'zlarini 250, hozir yana 250. 500 bo'ldi. Salomat bo'ling aka, ha. Ha. Bo'y joyiga boradi, Sirdaryoga borib keldi, ana shu. Farqi yo'q. Ha, aytavering aka. Omma, ha. Ha, salomat bo'ling. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.